assalomu alaykum daqiqalar ichida o'zgarayotgan futbol olamiga xush kelibsiz sizlar uchun yangilik roma safida kecha eldor shomurodov o'zining kubok bahslardagi ilk golini urdi va u bilan italiyada yana bir bor muxlislarning olqishiga sazovor bo'ldi eslatib o'tamiz oxirgi sakkizta o'yinda italiya chempionati sakkizta o'yinida joze maurino eldorni faqat zaxiradan ya'ni yetmish besh yetmish sakkiz saksoninchi daqiqalarda maydonga tushirayotgandi endi muxlislar shuni talab qilishyaptiki eldor shomurodovni asosiyda tushirishni iltimos qilishyapti endi bunga joze marino qanday qaraydi buni keyingi videolarimizda aytib qolishni so'raymiz sizlarga rahmat faqat bitta like tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz biz bilan qoling